Luc Besson, ARP Studiyası, TF1 Prodüksiyon ve Kanal Plus hamkorligi mahsulotu. Sami Nasiri, Frederik Dufinthal, Taksi filmidir. Filmda shunidek, Marion Gotiyar, Emma Shoberg, Manuela Gurari, Bernard Farsi va boshqalar ishtirok etishgan. Ssenariy muallifi Luc Besson. Bastakor Yam. Tasvirchi Jean-Pierre Sauvert. Rassom Jean-Jacques Jernol. Prodüserler Michel Valorant Petain. Rejissör Gérard Pires. Polo kança. To'rt 32 junursin. Ishongim kelmaydi. Ketadigan kuni rekordni urdinga. Bu sizlarga esdalik uchun. Xronometr ramkaga solib qo'yishing mumkin. Endi uni senga keragi yo'q. Kim toy Daniel qayoqda qoldi? Shunday qilib o'zingizga ma'lumki, kecha Daniel ketishi haqida ariza berdi. Missiya ikki oyoqli olamni to'rt oyoqli olamga almashtirdi. Lekin men bir narsani ta'kidlamoqchiman. U doim hammamizdan mohir va eng muhimi ajoyib do'st ekanligini bilishini istardim. Я хочу сказать, он был лучшим из нас. И ещё. Ещё. Отличным товарищем. Удачи тебе, малыш. Люли, ты меня поцеловала или губы соскользнули? Извини меня, не знаю, что и думать. Так понятнее? Да. Да. Если опять соскользнули, значит, ты неловкая. Endi esa Danielni tantana bilan kuzatishin katta parad uyushtirishni taklif etaman. Imkoniyatni boy berma Lili, yaxshilab qara, bu tomoshani qaytib ko'rmaysan. Yana ko'ngil xushlimi? Bular ham pizza tarqatishadimi? Politsiya pizzasi. Kechirasiz, lekin hujjatingizni ko'rsam degandim. Ularni ichkarida qoldiribmiz, agar kerak bo'lsa olib chiqishimiz mumkin. Qan tezroq. Gap yo'q, misiye. Rahmat. Qo'shdik. Tezroq bo'la qol.
5 dakika o'tdi. Ehtiyot bo'l, yerga moy oqqan bo'lishi mumkin. Moy? Bilasanmi, bu yer garaj. Men shu yerda yashayman. Lekin bu yer menga juda ham yoqadi. Ey yigit, chipta olish kerak. Chipta? Kelasi safar fotosuratingizni unutmang. 77-chi raqamli kim? 247-chi. U kelmadi. Siz anchadan beri bu yerda ishlaysizmi? Kecha 25 yil bo'ldi. Bugun ertalabdan boshlab nafaqataman. Umrim bino bo'lib xotirjam gazeta o'qishim mumkin bo'lgan birinchi tong. Tushunali. Jinursan. 247-chi uxlab qoldingmi? Shu yerdaman. Tangiz, ikkita foto surat. Mana bu yerga qo'l qo'ying. Bu yerga ham. Haydovchilik guvohnomangiz, litsenziya, hisoblagich olishingiz uchun ruxsatnoma, buyurtmalar daftarchasi, nomer va belgi. Hammasi shumi? Ha. 6 yil kutgandan so'ng? Nima sizga Marseliyaga chala berishim kerakmi? Yo'q, lekin bir tabassum qilsangiz ko'nglimni ko'targan bo'lasiz. 248-chi. Lili. Hozir peshin. O'zim do'konga chiqishimga to'g'ri keldi. Jahlim chiqqanidan novoyga turmushga chiqdim. Albatta. Tezda ko'rishguncha. Tabriklaymiz, Monsieur Daniel. Keragi yo'q, keragi yo'q. Qo'y sesichi, rayimni qaytarmang. Ammo. Vas-y mon pas de chichi, dis-moi où on va. J'aurais jamais cru que t'étais comme ça. Même dans mon taxi système booming, caisse clean, check ma routine, rouler en rime. Mais ça, ici la haine. Oh Daniel! Polo! Hoş sayyohlar xizmatidamizmi? Ha. Kecha rosa zo'r bo'ldi, ayniqsa parad. Ha, zo'r bo'ldi. Polo, men bir narsadan xavotirdaman. Nimadan? Mopedingda g'alati ovoz chiqyapti. Ish qilib yuradi. Nima mazax qilyapsanmi? Uni toza spirt bilan oziqlantiraman. Ha, aytgandek, Kanivex xiyobonida ikkita mototsiklni bopladim. Nima qilganimni aytmayman u. Yo'q, qayta qolay. Xiyobon boshida ikkita mototsikl turgan ekan. Men ham oldiga borib to'xtadim. Yashil chiroq yonishi bilan uchdim. Ular o't oldirishga ham ulgurishmagandi. Men plajga yetib olgandim. Jinni bo'lib qola deyishdi. Hali 2 hafta o'zlari kela olmay yurishadi. Prada tunnelida shunaqangi tomosha ko'rsatdimki, qo'rqqanidan. Gapimga ishon. Ular seni unutishmaydi. Bosh qizlar. Uchar yigit ekanmizmi? Qo'ymay San Polo. Qizlar, plajga boramizmi? Bugun bepul, xursand bo'lardim, ketdik. Ayting-chi, siz oddiy taksichimi yoki iltifotli taksichimisiz? Meni taksim o'ta iltifotli. U xonimlar uchun eshiklarni ochadi. U yurganda ko'ningiz aynimaydi. Hatto iltimos qilsangiz, yukingizni ham ko'tarib yuboradi. Juda zo'r ekan.
Xo'sh, xonim, ketdikmi? Hu, ana u katta darvozali pushta uyini ko'ryapsizmi? Ha, ko'ryapman. O'sha yerga boramiz. Manzilingizga yetkazish uchun toychoq xizmatingizga tayyor. Hammasini oshxonaga qo'ya bering, keyin o'zim saranjolab olaman. Bu sizga bir haftaga yetadimi? Ertaga hech narsa qolmaydi, o'g'lim tushlikka kelish kerak. Bir o'tirishda hammasini yedim. Yo'q, albatta. Yakshanba kuni unga bir haftalik ovqat tayyorlab beraman. Kichkina xona degan shaydi. Oshxonasi ham yo'q. Uning ustiga bu bola tuxum qaynatib yeyishni ham bilmaydi. Mana uning surati. Kompyuterdan boshqa darda kasali yo'q. U IBM kompaniyasida ishlaydi. Ha. Hamon o'ziga yarasha qiziqishi bor. To'g'ri. Siz nimaga qiziqasiz? Siz haydashga, lekin buni his qilishga sizda imkon bo'lmadi. Juda qiziq ekan o'g'lim, haydovchilik guvohnomasini olish uchun 8-chi marotaba imtihon topshiryapti. 8-chi marta? Bilasizmi, 8 men yoqtirgan raqam, bu raqam unga baxt keltiradi. Ko'chaning oxirida biz rulni buramiz, chapga, yana chapga burasiz. Misiya, chapga. Chapga. Buring, to'xtang. Shu yerda to'xtating. Shu yerda. Shunaqa bir farosat bo'ladimi? Bu nimasi? 10 yildan beri o'qitaman, lekin bunaqa doktorni ko'rmaganman. Chap bilan o'rni farqiga borasizmi o'zi? Buni oldinroq aytish kerakdi. Har safar chapga burganda bu haqda sizga faks yuborib ogohlantirishim kerakmi? Jinursun, chapga deganda keyin chapkada. Hammaning o'z ishi bor. O'zingiz qayerda ishlaysiz? Qiziq. Sizga o'xshagan ovsarlar qayerda ishlarkin? Sirkdami, hayvonot bog'idami yo desant qo'shinidami? Har uchalasida. Shuni oldinroq aytish kerak edi. Sizga faks yuborish kerakmidi? Kechirasiz. Biror narsa sotib olmoqchimisiz, monsieur komissar? Katta rahmat. Qo'ysangiz-chi, iltifotingiz uchun men sizga minnatdorchilik bildirishim kerak. Tashrif qog'ozingizni ehtiyot qilaman. Buni mashina desam qarshi emasmisiz? Har holda yana ishlashim kerak. Albatta. Omad tilayman, omad. Siz meni hayotimni saqlab qolishingiz mumkin? Avvalo yo'q. Ammo har qalay sababi nima o'zi? 25 daqiqadan keyin samolyotim uchadi. Agar kech qolsam o'laman, agar ulgursam siz boy bo'lasiz. Omadingiz bor ekan, monsieur. Shifokor emasman-u, lekin tez yordamni yoqtiraman. Kamarni taqib oling. Yuramizmi yo'qmi? Yetdik deya bering. Taksi katta tezlikda o'tib ketdi, u radarni yiqitib ketdi. Raqamini ko'ra oldingmi? Yo'q, juda tez o'tib ketdi. Ko'zni ochib o'tirish kerak, bizni ishimizda, tushundingmi? Ulguramizmi? Aytmoqchi edimki, agar kech ketayotgan bo'lsak, balki shoshish hojati yo'qdir. Menimcha ulguramiz. Bu yerda biroz sudralyapmiz, katta yo'lda tezlik oshiramiz. Ha, mayli. Balki menda hayotingizni xavf ostiga qo'yishingiz shart emasdir. Guvohnomangizni olib qo'yishlari mumkin. Xavotirlanmang, monsieur. Guvohnomani o'zi yo'q. Unday bo'lsa, juda soz.
14 daqiqayu 30 soniya. Bilet sotib olib, qahva ichib olishingizga ham vaqtingiz bor. Ko'ngilli sayohat tilayman. Rahmat. Tushunmayman. Ekran oldida mashq qilganda doim g'olibman. Mana ko'poygasining rekordchisiman. Lekin ko'chaga chiqishim bilan albatta biror narsaga urilaman. Xo'sh, shuni ichamizmi? Hozir emas. Yo'q Emilian, yo'q. Bu nima deganing? Shampan vinosi turgan sari yaxshi bo'lishiga qo'shilaman, lekin saqlash muddatini ham chegarasi bor-ku. Bu safar nima bo'ladi? Bu safar gazeta kioskasiga emas, go'sht do'koniga kalla qo'ydim. Bilasanmi nima? Senga mashinada rolni o'rniga kompyuter qo'yib qo'yish kerak. Bo'la agar ko'p nogironlar shunday qilishadi. To'g'risi, bu ularga qo'l keladi. Nima haqida gapirayotgandim? Gapirsang-chi. Emilian, rekordlar kitobi uchun menda zo'r material bor. Taksi port bo'ylab qantopchi qanday tezlikda o'tgan? 140. Avvaliga, keyin ikkinchi tezlikka o'tib, soatiga 217 km yurgan. Uni ushladim. Albatta, havo patrulini chaqirtirdik. Кстати, слышал последний анекдот? Очень забавный. Знаешь, что мужчина и женщина не могут сделать одновременно? Писать в один унитаз. Ну? А майле, бугун негатор паришон хатырсызлар, ки ирак кирарма? Илоджи барычи кечрак, тунда хам кировер, уялма. Умуман келес сафар кириштан алды такылатшын унутма. Петра... Buni sizga aytganim yo'q. Siz doim az mehmonimisiz. Rahmat azizim Emilian. Xo'sh, haydovchilik guvohnomasi nima bo'ldi? Yana qovunchingizmi? Yomon xabar tez tarqaladi. Aytgandek xabar xususida shef hozir xonasida yig'ilish o'tkazyapti. U yerda faqat siz yetishmaysiz. Но нас не предупредили? Достаточно нажать на эту маленькую кнопку. Видите? Здесь написано: "Сядь". Hozir xonamga keling dedim. Nima? Karmiz Emilian? Endi yo'q shef. Gap bunday janoblar. Mercedes guruhi Gollandiya, Italiya, Belgiya banklarini shilib, endi Fransiyaga kirib keldi. Shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, biz nemislar yana Fransiyani egallab olishlariga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bu ham ularni akoplariga yiqilib halok bo'lganlar. Shunday ekan, bu men uchun shaxsiy masala hamdir. Parij bon aloqasi, Fransiya Almaniya do'stligi bu quruq gap. Buning ustiga, ular banklarni o'marmoqchi bo'lgan shaharlarni surbetlarcha avvaldan ma'lum qilishgan. Hadlardan oshyaptilar. Endi bir kam biz madhiyamizni ijro etishlariyu biz ularga qarshi chalib yashasin deb qichqirishimiz qoldi. Maxsus bo'lim biz bilan hamkorlik qiladi. Har bir guruhga haydovchi berishadi. Shunday qilib o'g'rilar to'dasi bankdan chiqishi bilan bizni mashinalar ko'zdan qochirmay ularni kuzatadi, payt-poylab ilonday tashlanadi. Shuning uchun ham operatsiyamiz Kobra deb ataladi. Petra, siz guruhlarga bo'lish bilan shug'ullaning. Har bir mashinaga 3tadan odam, maxsus bo'limdan bitta haydovchi, bittasi bizning, odam bittasi snayper. Guruh tarkibini reja yoniga yozib qo'yamiz. Manzilga yetib borishga 50 daqiqa vaqtimiz qoldi. Petra, kechirasiz. Men sizga aytgan kechki ovqat xususida so'ramoqchi edim. Shu hafta men uchun qulay. Gap shundaki, men kompyuterimda dastur tuzib olgandim. Xullas, natijasini kutmaganimiz ma'qul, chunki g'oyamizni o'g'irlab olishlari mumkin. Yo'q, men tushunmadim. Kim kutolmaydi, sizmi yo dasturingizmi? Lekin men dasturim, kompyuter, hammasi shunchalik chalkashki, shuning uchun o'zim balki o'g'rilarni qo'lga olishimiz bilan siz bilan dasturingiz bilan shug'ullanishga va'da beraman. Demak, hammasi joyida. Aytgandek, siz qaysi guruhdasiz? Kobrada. Lekin sizni omadingiz kelgan, sizga eng yaxshi yigitlarni biriktirganman. Qahva qolmaganga o'xshaydi. Rolimni ko'rdingka, chiroyli ya. Bu shaxsan o'zimniki, uni Allen Prostdan sotib olganman. Shunaqami? Ichiga Dakarga mo'ljallangan maxsus motor o'rnatilgan, qumda xuddi moy ustida uchgandek ketadi. Ko'rsangiz edi.
Shunaqa mı? Afsus, biz hozir plyajda emasmiz. Iltimos, faqat chekma. Tutun ko'zimni ochishtiradi. Uf, qahvasiz, sigaretsiz. Qizlarsiz ham. Suylon, bo'g'ma ilon aloqaga chaqiryapti. Suylon eshitadi. Men olayman, komandan qalay. Hujumga shay. Biz tanishib o'tirgandik. Xo'sh, o'zingizchi? Qon bo'lib ketdik. Ey Rashid, orqadagi qora 106 qalay. Balki uni tetelik qilma Marko. Kupa kunduzi mashina o'g'laymizmi? Nima bo'pti? Hech nima qilmaydi. Marko, atrofimiz to'la xitla. Balki uydan boshlarmiz. Bilasanmi, tanish hamyonga qo'l suqish doimasi. Qo'ysang-chi, ular rivojlangan davlat vakillarini kutish bilan ovora. Hamma politsiyachilar aeroportda. Qo'lingdan keladimi? Qo'rqma, hamma aeroportda. O'zim televizorda ko'rdim. Bir amaldor uchib kelayotgan emish. Mana qara. Hoy, hoy xitlar, Marko hammangizga tupuradi. Uni olib ketamizmi? Yo'q, tegma unga, aravasini olib keta qolsin. Uni joyi kerak bizga. Men hojatga chiqib kelaman. Mashinadan chiqish mumkin emas, bu buyruq. Ana, ko'rdingmi? Hamma aeroportda dedim-ku. Tabassum qilinglar, yigitlar, suratga olyapmiz. Bir daqiqadan keyin ular o'z Mercedes'lari bilan paydo bo'lishmasa, qahva, sigaret va hojatga chiqishga o'zim ruxsat beraman. Injiqligini biroz kengroq ko'rsatasan. Barcha ilonlarga, sichqon indan chiqmaguncha zahar sochilmasin, qaytaraman. Sichqon indan chiqmaguncha zahar sochilmasin. Komissar, hozir emas, Petra, menga xalal beryapsiz. Men operatsiyani boshqaryapman. Bilaman, lekin bu ministr. Salom janob ministr. Siz Mariyanda emasmidingiz? U yerda ishimiz tugadi. Ana u Mercedesdagi guruh nima bo'ldi? Ularni topdik. Hozir hujumni boshlaymiz. Shunday. Yaxshi, hozirgina Almoniyalik hamkasb bilan gaplashdim. Ruxsatingiz bilan gapingizni bo'lsam. Frizlarni bugun hibsga olib, ertaga maxsus vagonda Almaniyaga jo'natamiz. Hamma gap shundada. Bu ish milliy mojaroga sabab bo'lishini istamasdim. Urush allaqachon tugagan, azizim Shubert. Janob ministr, sizni yaxshi tushunaman. Baribir ular ham jinoyatchida. Shuning uchun boshqa jinoyatchilar qatori bir xil muomala qilinadi. Shunday ekan, balki ularni frislar deb masxara qilmasmiz? Men frislar dedimmi? Hada. Men frislar dedimmi? Hada. Og'zimdan chiqib ketibdi. Xo'sh, sizga ishonsam bo'ladimi shu bir? Albatta, bizga ishonishingiz mumkin. Bitko'zlar ishi esingizdami? Osiyoliklar demoqchi edim. Hammasi silliq o'tgandi, o'lganlar deyarli yo'q edi. Har holda biznikilardan alo. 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 Bu joyni qo'yib qo'ydi. Qoyil maqom ish. Jin ursin, shunchasim. Marko, yur qochamiz. Mashinani olib qocha olasanmi yo kalitni olib borib beraymi? Chaqiruv nomimiz Suv ilon. Suv ilon esa beziyon jonivor. Balki zaharli bo'lgandan beziyon bo'lgan yaxshidir. Bu mishqlarni ko'zdan yo'qotmang. Ular menga tiriklayin kerak, juda bo'lmasa bir soatga. Yomon bo'lib ketyapman. Sizlarni xoli qoldirganim ma'qul. Men chindan ham chiqishim kerak. Начали. Nima bo'lyapti o'zi? Otishmaga o'xshaydi. Ой, чёрт. Мы попали в засаду. Вышлите подкрепление. Ularni sheriklarini mashinasini topdik. Unda 4 ta professional bor ekan. Qaytaraman. Mashinada 4 ta ustoz farang bor ekan. Qo'shimcha kuch chiqib ketdi, janob ministr. Чёрт.
Menimcha politsiyachilar ochishyapti. Ular taslim bo'lishdi. Alo. Suv ilon gapiryapti. Bizda muammo paydo bo'ldi. Xavotirlamang. 5 daqiqadan so'ng sizni ozod qilamiz. Gap yo'q, misiye. Rahmat. Taslim bo'lishdi. Qiziq, xuddi ministerga o'xshab ketar ekan-a? Yo'q, qoya, hammasi juda shirin bo'pti. Shunchaki bugun qornim unchalik ochmas. Agar guvohnoma deb qayg'urayotgan bo'lsang, arzimaydi. 8 marta bu holda otangni ololmagan. Nima? Axir mashina haydaganlar-ku. To'g'ri, chunki u 20 marta qayta imtihon topshirgan. Oxir oqibat guvohnomani berishgan. Rahmat, so'zlaringiz menga biroz dalda bo'ldi. Arzimaydi. Xodimangning o'g'li David mana buni tuzata olarmikin deb so'ragandi. Unga ayting, men mohir usta emasman. Bilaman, sen mohir politsiyachisan. Sen qonunni hurmat qilishga o'rgatadigan va kishilarni himoya qiladigan odamsan. Juda zo'r ishing bordi, azizim. Sen bilan faxrlanaman. Nega unda hammaga meni IBM'da ishlay deysiz? Nima, har yakshanba dahamizdagi ishlar bilan ham shug'ullanmoqchimisan? Yo'q. Sen IBM'da ishlaysan. Sen ham xotirjam, men ham xotirjam. Lekin butun dahaning elektron o'yinchoqlarini tuzatishga to'g'ri kelyapti. Doim noshkursan. Azillashdim, oyi. Taksi chaqirib bera olmaysizmi? Kech qolyapman. Men zo'r taksisni topdim, yoqimtoy, iltifotli, ko'ngilchan. U senga yoqadi. Salom. Adashdim shekilli. Sizga kim kerak edi? Kami. Ha, bu men. Yo'q, to'g'ri topib keldim. Siz webda ishlaydigan o'g'limisiz? Yo'q, IBM'dagi. Oyi, bu narsani unchalik tushunmayman. Kecha sizni suratingizni ko'rdim. Azizim Daniel, o'g'lim Emilya bilan tanishing. Har bittasini ustiga yozib qo'ydim. Dushanba kuni qovurilgan go'shtsan. Hojati yo'q, oy, o'zim bilan. Biz ketishimiz kerak, mashinani pastda qarovsiz qoldirganman. Ko'rishguncha. Yaxshi boring. Yaxshi qoling, oyi. Qayoqqa boramiz? Walter xiyoboniga. U yerda IBM emas, komissariyat bor. Xuddi o'sha yoqqa boramiz. U yerda kompyuterlarni o'rnatib berishim kerak. Qarshi bo'lmasangiz, sal o'tib to'xtayman. Politsiyachilar orasida o'ralashni yoqtirmayman. Taksi uchun mashinangizning ovozi juda yaxshi. Mutaxassismisiz? Havaskorman. Yaxshi ovozga ega bo'lish uchun uni yaxshilab oziqlantiraman, chunki V6 yurganda kuylash kerak. Mayli kuylasin, lekin bunchalik baland emas. Tezlikni 50 km/dan oshirmasligingiz kerak. Mana belgilarni aytyapsan? Ha. Men buni rekordlar taxtachasi deyapman. Yo'q, bu hamma dumalaydigan narsalar uchun. Ha, lekin tinmay dumalash mumkin. Mana men to'xta deb yozilgan joydan ham o'tib ketdim. 20 da yurgandan 100 da yurgan ancha xavfsizroq, xuddi mana u to'paradek. Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Radarlardan qo'rqmaysizmi? O'sha radarlar qayerdaligini bilamiz-ku, misiy. Ular doim bir joyda turishadi. Aytgandek, ular shu atrofda. Hozirgina o'zingiz ko'rasiz. Ana bir qarang. Ular hech narsani o'zgartira olmaydi. Foto! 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 Tartibga bo'ysunchi. O'zlari shu ishni tanlashgan. Hech kim ularni zo'rlamagan. Kim biladi, balki majbur qilishgandir, chunki o'sha yerda ishlash uchun g'irtentak bo'lish kerak edi. Kompyuter deb ular bilan ko'p to'qnashaman. Shuni aytishim kerakki, avvaliga men ham shunday fikrda edim. Demak, undan ham battar ekanda? Yo'q. To'g'riroq, juda yaxshi. Aytmoqchimanki, politsiyada faqat ahmoqlar ishlamaydi. Men esa bunga aminman. Undan tashqari pianistalar, firibgarlar va tentaklar. To'g'risini aytaymiz, tanishlaringizdan birortasi shu xitlar orasida ishlashini xohlarmidingiz? Taksi haydovchisi bo'lishnichi? Bu nima deganingiz? Taksichi bo'lishni orzu qilgan odamni bilasizmi? Ular sizni o'z foydalarini ko'zlab olishadi. Yo'llari bo'lmasa yoki choychaqa kamroq tegib qolsa qo'pollik qilishadi. Agar seni qahvaxonaga olib kirib, mehmon qilsam, ichkilikka qarshi testdan ozod bo'lasan. Sizda ijtimoiy ta'minot sug'urtasi bor. Aytgandek, politsiyachilar bilan chambarchas bog'liqsiz. Agar u mehmonxona xodimasiga uylangan bo'lsa, tamom, undan battari bo'lmaydi. Umid qilamanki, siz mehmonxona xodimasiga uylamagandirsiz. Meni xotirjam qildingiz. Albatta, mijozlar bilan qo'pol muomala qiladigan haydovchilar bor, lekin hammasi ham unaqa emas. Shuningdek, politsiyada ham xuddi shunday. Hammasi ham soat 6 da ishga chiqib duch kelgan aybsiz odamga yopishmaydi. Xuddi siz va mendek o'z vazifasi bilan shug'ullanadiganlari ham bor.
Bo'lishi mumkin. Taksi haydash meni haqiqiy kasbim emas. Demak, taksini shunchalik ko'ngil ochish uchun haydar ekansiz-da, unda asosiy kasbingiz nima? Mayli, sizga ko'rsataman. Opchig'ingiz yo'qmi? Ko'nglim aynayapti. Bezota bo'lmang, yo'ldaligimizda ichingizdan hech narsa chiqmaydi. Jinursin. Kechirasiz, missiya, bunaqasi endi bo'lishi. Odatda mijozlar mashinadan tushgandan keyin ular ming afsus, missiya. Ming afsus. Sizga ochig'ini aytaman. Bu ham meni asosiy kasbim emas. Shunaqami? Yo'q. Ha. Shunday qilib, familiyangiz, ismingiz? Morales Daniel. Kasbingiz olg'ir taksichimi yoki shunchaki olg'irlikmi? Istaganingiz yozing. Yaxshi. Xiyobon bo'ylab qanaqa tezlikda yurding? 90 atrofida. 90 atrofida mashinada o'tirganda tezga o'xshab ko'rinadi, aslida unday emas. Xo'sh, jahon chempioni ishlar ketyaptimi? Ha, ketyapti. Otishma natijalarini ko'rib chiqmaysanmi? Bilasan, 5 daqiqa oldin xiyobondan yana o'sha taksi 190 km tezlikda o'tib ketibdi. Bugun susroq. Mana ko'rdingmi? Sen 90 emas, 190 km tezlikda yurgansan. Nima bo'lganini bilaman. Quyosh halol bergan spidometrdagi birini ko'rmay qolgan bo'lsam kerak. Shuning uchun ham xotirjam yurgan. Agar bilsam tezligini kamaytirgan bo'lardim. Baribir 90 ham taqiqlangan. Shahar ichida tezlikni 50 dan oshirish mumkin emas. Bu mashinalarga, skateboardlarga, taksilarga ham taalluqli. Albatta, u xursand. U meni tutdi. O'z ishini yaxshi epladi. Undan baxtli odam yo'q. Lekin haydovchilik guvohnomasi meni hayotim. Agar bugun kechqurun piyodaga aylansam, ertaga o'laman. Bunda imkoniyatdan foydalanishim kerak. Odatda hamma kaltak meni boshimda sinadi. Bugun ilk bor omadim keldi. Bilagim og'riyotgani uchun taqlatmadim. Zarari yo'q, siz taqlatmasdan kiravering. Rahmat. Dasturingiz haqida gaplashmoqchi edim. Chandiqlarim bitguncha kutib turishga to'g'ri keladi. Albatta, qo'riqchi bilan ovqatlanishni xohlasangiz. Menga ahamiyati yo'q. Yo'q, siz go'zalsiz demoqchi edim. Umuman, buni ahamiyati yo'q. Ya'ni yo'q, ahamiyati bor. Ming afsus, sizga achinayapman. O'zimga ham, lekin bu hisob emas. Ana ko'rdingizmi? Har kuni shu ahvol. O'sha la'nati nemislarni tutolganimda edi. Meni postagimni qoqsangiz ko'rasiz, ancha yengil tortasiz. Boshqa yo'li ham yo'q. Agar sizda boshqa fikr bo'lmasa. Bu ishni takrorlamaslikka va'da beraman. Yo'q, bu fikr emas, g'irt ahmoqlik. Men jamiyatga foyda keltiradigan haqiqiy fikr haqida gapiryapman. Tushlik vaqtida ham ishlab berishga tayyorman. Ha, yo'q. Men uchun biron nima qilingki, u jamiyatga ham foyda keltirsin, tushundingizmi? Aytaylik, men jamiyatman. Siz menga biron foydali ish qilasiz. Endi tushuntira oldimmi? Tushundim, sizga pul kerak. Yo'q, sen g'irt ahmoqsan. Unda mendan nima istayotganingizni dangal ayting. Bir soatdan beri miyam achitasiz. Ayting, mendan nima istaysiz? Ha, yaxshi. Mercedes todasi haqida eshitganmisiz? Yo'q, men faqat moped mingan todani bilaman. Bu toda bank o'marish bilan shug'ullanadi. Kecha 7-chisi bo'ldi. Bundan boshlig'im jabr ko'rdi. Juda qayg'uli. Ayniqsa biz uchun. Sen rul bilimdonisan. Menga esa haydovchi kerak. Shuning uchun taklifim stajyor maoshi bilan seni bir oyga yollayman va qoidani buzganing haqida unutaman. Bir oy politsiyachi bo'lishim istayapsan. Politsiyachi yoki piyoda? O'lim yoshharmandalikka tanlashim kerakmi? Hammasini tushunibsan. Mana qara, xronologik tartibda 7 o'g'irlik sodir bo'ldi. Men Mercedes emas, ko'proq Ferrari bo'yicha mutaxassisman. Ha, lekin to'da Mercedes deb nomlanadi. Agar Ferrari ga o'tsalar, seni ogohlantiraman. Qizil Mercedes muncha xunuk. Qizilligini o'zim ham bilaman. Sen sinchiklab qara. Uni har tomonlama o'rganib chiqdik. Ammo kim biladi, balki biror narsani sezmay qoldikmi? Sen xafsan. Nima? O'sha to'dangiz. Nemislarmi?
Mazah qilyapsanmi? Mercedes bo'lgandan keyin nemislar bo'ladi-da. Oldi g'ildiraklar tarang, faqat nemislar shunday qilishadi. Rezinasi 8 duym yuqori, lekin bunday rezinalar faqat Olmoniyada tayyorlanadi. Ancha yedirilibdi. Bu suratda dvigatel uskanasi ancha yedirilgan. Bunisida esa yo'q. Navbatdagi bosqinchilikda u shikastlangan, keyin almashtirishgan. Bunday dvigatel qo'yadigan Marseldagi yagona odam Kruger. Kruger esa nemis. Mercedes'ni yaxshi tushunmagani yomon ekan. Qo'lamni yedim. Qayoqqa boramiz? Seni Krugeringdan boshlaymiz. Ko'ramiz, xotirasi yaxshimikan. Nimani kutyapsan? Yur. O'rningizda bo'lsam, ana u mataxni olib qo'ygan bo'lardim. Endi nima qilamiz? Hozir politsiyasi ishining 90% ni tashkil qiladigan ish. Ya'ni kuzatuv bosqichi boshlanadi. Joy bilan tanishish, keldi-ketdini ro'yxatga olish, vaziyatni tahlil qilish. Garaj bekilgandan so'ng mashhur Krugeringga bir-ikkita savol beramiz. To'g'ridagi garajni xo'jayin nechi deyapadi? Krugermi? U hech qachon yopmaydi, chunki uyqusizlik kasalligiga duchor bo'lgan. Rahmat. Faqat cho'chqa go'sht bor ekan. Afsus, uyga kirib oyimning buturburuqlaridan olsak bo'lar ekan. Vichina, pishloq. Yarmi bayoncha, yarmi parishcha. Ajoyib. Sizga tayyorlab berganmidilar? Ha. Orasida ingichka qilib solingan salat bargi, ko'katlar, mazza. Bira mazza. U meni yaxshi ko'rgan juda mazali. Judayam. U nima qilyapti? Bu koreyaliklar ish deb olishadi. Bir sutkada 24 soat ishlashadi. Lekin vaqti-vaqti bilan uxlashlari kerak-ku. Yo'q, ular o'zlarining siri bor. Bitta taksi, bitta nomer, bitta haydovchilik guvohnomasi va ikkita haydovchi. Bitta koreyalikni ikkinchisidan kimdan farq qilardi? Aql bovar qilmaydi. Aytganday, men bittasini taniyman. Oshpazlik xususida ustasi Faring, nima deysiz? Yo'q, biz garaj yopilishini kutishimiz kerak. Bu odam uyqusizlikka duchor bo'lgan, hech qachon garajni yopmas ekan. Qayerdan bildingiz? Menga barman aytdi. Nega shuni vaqtliroq aytmadingiz? Politsiyada endi ishlayapman, bunaqa narsaga aqlim yetmaydi. Gap politsiyada ishlash yo ishlamaslikda emas, gap to'g'ri fikrlashda. Biz bo'lsak, ahmoqqa o'xshab uyqusizlikka duchor bo'lgan odamni uxlashga kechini poylab o'tiribmiz. Agar Mercedes haydovchisi bo'lib garaj egasini uxlamasligini bilsam, uni faqat tundagina ziyorat qilgan bo'lardim. Yo'q, yigitlar garajga chiroyli Mercedeslarda kelishadi deb o'ylaysizmi? Ko'zlarimga ishonmayman. Haydovchi rulda bo'lmagan o'rni garajda o'tkazadi. Nega bu yerga kelishdi? Krugerga buyurgan g'ildiraklarni olib ketish uchun. Bu imkoniyatni boy bermayman. Agar ish chappasiga ketsa, ikkinchi kanalga to'g'ri Mercedes belgilarini aytasan. Siz qayoqqa? Kuzatuvdan so'ng harakatga o'tish kerak. Ularga koreyscha tomosha ko'rsataman. Koreyscha tomosha. Yo'q. Ahmoq, yangi g'ildirakni qayoqqa qo'yishadi? Bu yerda nima qilyapsan? Men shunchaki uxlash, uy yo'q, joy yo'q. Yo'q, iltibos, hech narsa qilish, hech narsa o'g'irlash. Men senga uxlaydigan, hatto omading kelsa qorningni ham to'yg'azadigan uy topib beraman. Sekinroq, og'ritayapsiz. Sekin, sekinroq. Harakat qilyapman, shef. Ismingiz nima edi? Daniel. Daniel. Men esa Emilienman. Balki sensirasharmiz. Shuni sizga ketar. Modomiki yaqinlashib olgan ekanmiz, axlatxona va boshqa qolgan narsalar o'rtamizda qolgani ma'qul, xo'pmi? Yaxshi.
Agar qo'limni qo'yib yuborsang, balki uyimga borib biroz dam olarman. Men koreyalik ham emasman, uyqusizlikdan ham aziyat chekmayman. Albatta. Я ждала тебя всю ночь. Я это сделала нарочно, чтобы ты по-настоящему меня захотела. Обещаю, ты не пожалеешь. Ну вот. Одни обещания. Может, перейдем к делу, а? Сейчас. Что такое? Что происходит? Уже 6, и сегодня понедельник. Ты не можешь такое устроить, Лили. Я был занят. А я что, играла в домино? Скажи, что заболела. Заболела в понедельник утром. Патрон будет в восторге. Он меня терпеть не может. А что тут такого? Ты ужинала у родителей в воскресенье. Они напичкали тебя, как гуся. Тебе было плохо всю ночь. Вот. А парень, который работает всю неделю и в воскресенье посвящает своей невесте... Такое возможно? Прости, Лили. Все из-за этих мерседесов. Но я тебе обещаю, если ты согласишься поужинать сегодня со мной тет-а-тет, я тебе все расскажу. Хорошо. Ужин должен быть легким. Не хочу заболеть во вторник утром. Нет проблем. Мы проведем мало времени за столом и много в постели. В твоих интересах быть вовремя на ужин – это шанс. Расшибусь, но успею. Bugun kuni bilan yana garaj oldida turamizmi? Yo'q, kuzatuv tugadi. Qo'lga tushirish bilan shug'ullanamiz. Haqiqiy so'roqni qanday olib borilishini ko'rishni istaysanmi? Yo'q. Lekin to'g'ri keladi. Balki shu yerda qolganim ma'quldir. O'tgan safardagidek ishimiz yurishmasa-chi? Menga tarjimon sifatida keraksan. Kruger texnik tafsilotlar bilan boshimni qotirishni istamayman. Salom janoblar. Aytingchi, qay biringiz Kruger bo'lasiz? Kraverishda yozuvni o'qimadingizmi? Monsieur Kruger, sizga bir nechta savol bermoqchi edim. Bu ko'p vaqtingizni olmaydi. Jinursun, o'q tugadi. Kechqisi yo'q, ular allaqachon ketib bo'lishdi. Nima? Ko'zingni och, garaj bo'm-bo'sh. Ha, ketib bo'lishibdi. Ha, ketib bo'lishibdi. Kichkina savol bersam maylimi? Qanaqa? So'rovlaring doim shunaqa o'tadimi yoki buni ataylab men uchun uyushtirdingmi? Odatda bitta bo'lsa ham savol berishga ulgurardim. Tushunarli. Yur, tashqariga chiqamiz. Ты спас мне жизнь? Да нет. Нет, да. Jazo muddatini qisqarishiga sazovor bo'lding. Rahmat. Uni bir haftaga qisqartiraman. Juda ish bilarman ekansan. Daniel, o'sha to'dan tutmasam bo'lmaydi. Mali sochi debmi? Yo'q. Aytaylik, uni debam. Lekin muhimi o'zim uchun omadsiz bo'lish. Har kecha axlatxonada yotish jonimga tegdi. Bu ishning uddasidan chiqishim shart. O'z shanim uchun kurashishim kerak. Bu kecha bo'shmanmi? Ha, albatta. Ye bo'ldingmi? Yig'ishtirsam bo'ladimi? Bilasizmi, oyi? Oyi, retseptimni yo'qotib qo'ydim. Doktorim qabuli soat 5 ta tugaydi. Hozir 5 ta kam bo'ldi. Bu yuragimning dorisi edi. Sizni poyada jon berishingizni xohlamayman. Bugungi kunim oilangizni qutqarishga bag'ishlandi. Azizim Daniel, siz mo'jizani o'zisiz. Ular shu yerda, Jonni. Xavotir olma. Uzatkichni mana u patronga joylashtirganman. Mendan qochib qutulish olmaydi. Juda bilimdonsan, Jonni. Bu meni ishim, kichkintoy. Tegdi. O'zing zo'rsan, Jonni. Ular bizni o'sha joyga olib borishadi. Ajoyib. C'est mon métier, bébé. Nega bunday, janoblar? Bizga hozir qo'ng'iroq qilishdi. Endi ular surbetlarcha bizga uchrashuv belgilashyapti.
X rayondagi bankni o'marishar ekan. Bu safar ishni buzish yo bironta xatoga yo'l qo'yish kechirilmaydi. Operatsiyaning ikkita yechim kaliti bor. Xotirjamlik va foydali natija. Shuning uchun operatsiyani zem deb atadim. Shef, suv ilonini u kobralarni unuting. Asr g'oyasi. Mercedes to'dasi bugun hibsda bo'ladi. Yo'qsa men Emilien emasman. Rejangiz bu safar pand bermas Emilien. Bu oxirgi imkoniyatingiz. Bu imkoniyat endi senga bog'liq. Qara pand berma. Hamma yotsin, yot dedim. Hamma yerga yot. Yot dedim. Yot. Qimirlama, bu bizni hamma yerga otib tashlayman. Tegdi. Hammani otib tashlayman. Uddaladik. Hazır. Reja ish berdi. Yot dedim. Yot. Qimirlama. Orqasidan yur. Bu matah unchalik qo'rqinchli emas ekanmi? Ular to'xtashdi. Gagen ko'chasi. Endi qochib qutulisha olmaydi. Juber gapiryapti. Juber gapiryapti. Hamma bo'linmalarga Gagen ko'chasini o'rab oling. Ular hali ham o'sha yerda. Nima bo'lyapti? Tushunmayapman, signal yo'qoldi. Ko'rib turibman, lekin nega yo'qoldi? To'xtang. Ular shu yaqin atrofda. Qizil Mercedesni payqash oson. Shu atrofda bo'lishlari kerak. Buni sezyapman. Shu yerda bo'lishlari kerak. Joyingizdan qibirlamang, politsiya. Binoni tekshiring. Otmang, otmang, meni garovga olishgan. Emilien. Nega bunday bo'ldi? Men faqat bir narsani. Qizil Mercedes qanday qilib g'oyib bo'lganini tushunmayapman. Bonjour. Salom. Hujjatingizni ko'rsatsangiz. Nima gap, monsieur? Nemismisizlar? Ha, nima edi? Chegaradan o'tib bo'ldik-ku. Shef, Mercedesda 4 ta nemis, lekin qizilda emas. O'zim tekshiraman. Demak, nemissizlar? Ha, bu sizni taajjublantiryaptimi? Yo'q, aksincha, meni qiziqtiryapti. Bagajni oching. Marselga nega keldingiz? Biz markalarimizni sovurgani keldik, lekin buni boshqa davlatda qilsak ham bo'ladi. Hojati yo'q. Ular shu yerda qolgani ma'qul. Ketavering. Auf Wiedersehen. Yoqimli xordiq tilayman. Rahmat. Emilien. Tushunmayapman, bo'lishi mumkin emas. Nimanidir hisobga olmagan bo'lsam kerak. Ko'rdingizmi? U choynagini o'chirmagan. Bu oddiy hol. Shunday deb o'ylaysizmi? Sira bunday qilmasdi.
Я поставила будильник на 6 утра. У нас 10 часов должно хватить. Это впритык, но ничего, мы немножко ускорим в конце. Ты кого-то ждешь? Любовника, но из-за тебя отменила встречу. Кто же это? Пусть звонят, надоест, и они уйдут. На чем мы остановились? Я тебя целовал? Нет, это ты меня целовала. А если что-то важное? Что? Не знаю, может, полиция? Ну да, ты опасный преступник, и тебя пришли арестовать. Возьми меня в заложницы. Может, просто возьмешь меня? Откройте, полиция! Даниэль, ты никого не убил? Нет. Хайрият, Даниэль, уйдамысан. Көңілсізлік үз берді. Ты представить себе не можешь, какие у меня неприятности. Да нет, могу. Нет. Немалыгин тасавур хам қыла алмайсан. Үйіміз енді йоқ. Отамге оқшап, түтінішіра ғайып болды. Худды отамге оқшап. Хайрым көп чекерді, лекен жігер ракыдан өлді. Қызық шында ке ұсыра ічмасты. Uy ham holva. Eng yomoni shundaki men hamma ishni barbod qildim. Agar haftaning oxirigacha bu ishni uddasidan chiqmasam, dushanba kuni meni boshqa bo'limga o'tkazib yuborishadi. Jezil xushtak olg'a yoshlar. Xullas dushanbada o'laman. Daniel, bu pakana kim bo'ldi? Do'stim. Shunaqa Karlsonga o'xshadi. U politsiyachi. Hali politsiyachi bilan do'stmisan? Yo'q, men faqat unga yordam beryapman. Politsiyaga yordam? Yo'q, men politsiyaga emas, unga yordamlashyapman. U esa haqiqiy politsiyachi emas. Qara, u ko'proq maxfiy ayg'oqchiga o'xshaydi-ku. Rostdanmi? Ana u kampir, Mata Harimi? Unga tushuntiradigan biror kimsa bormi? Chunki meni toqatim tugadi. Salom, meni ismim Kami. Kresloda o'tirgan Karlson esa meni o'g'lim Emilien. Marhamat qilib oshxonani ko'rsatsangiz, sizga ajoyib qahva tayyorlab hammasini tushuntirib beraman. Tushuntirishni keragi yo'q, oyi. Men tamom bo'lgan odamman. Qanday yaxshi boshlangandi ya. Keyin axlatxona, go'sht rastasi, Mercedeslar. Agar ularni shu yerda qoldirsang, men haqiqiy politsiyachilarni chaqiraman. Shundoq chigal ishni yana ham chigallashtirmoqchimisan? Men kechani faqat ikkimiz davom ettirishni xohlayman. Bir soatimiz ham zoya ketishini istamayman, chunki vaqtimiz shundoq ham ziq. Meni portda to'xtatishdi. Guvohnomamni 100 yilga olib qo'yishlari mumkin edi. Shuning uchun unga xizmat ko'rsatyapman. U bo'lsa qoidani buzganimni kechiradi. 100 yil ishsiz qolishni tasavvur qilyapsanmi? Tavlamachigi, uni to'g'rimasdan yo'q qilishingiz kerak edi. Ma ol. Bu ishg'irt ahmoqlar. Sen ozodsan. Ol. Olaver. Aslida, Daniel, bu yerga shartnomamiz tufayli kelmagandim. Meni boshqa do'stim yo'q. Oyim bo'lsa, Daniel rahimdil deb aytdilar. Daniel, sen chindan ham rahimdilsan, to'g'rimi? Yanglishmiz, lekin hech qisi yo'q. Sen bizning muammoni hal qilishing shart emas. Daniel, ko'p ham boshingni qotirma. Piyoda oson bo'lmaydi-ku. Lekin eplayman. Undan qutulish yagona yo'li uni muammolarini hal qilish. Lekin uni bitta emas, mingta muammosi bor. Aftiga bir qara. Xuddi qo'zichoqlar sukunati filmidagiga o'xshaydi. Sen onasi bilan, men esa Karlson bilan shug'ullanaman. Uzoq bilan 2 soatda qaytaman. Men 2 soatda nima qilaman? Stolda qarta o'ynab o'tiraman. Iltimos. Agar 2 soatdan keyin kelsang, kampirni yeb qo'yaman. Kelishdik. Bo'pti, ketdik. Qayoqqa? Sen ishing bilan shug'ullanamiz. Oqshomingizni buzganimdan afsusdaman. Chindan ham yaxshi qahva tayyorlaysizmi? Shaharda eng zo'rini. Men vaziyatni yengillashtirish va meni kechirishingiz uchun sizga qahva olib keldim.
Bilaman, men bilan gaplashishni istamasangiz ham so'zlarimga quloq solishingizni iltimos qilardim, xo'pmi? Bir daqiqada ulgurasizmi? Ulguraman. Gap bunday. Tuni bilan shuni o'ylab chiqdim. Nega ular o'zlarini bunaqa dadil tutishyapti ekan? Nega kulrang emas, aynan qizil Mercedes tanlashgan? Axir kulrang ko'zga tashlanmaydi-ku. Bu bizni chalg'itish uchun qilingan maqsadlari e'tiborimizni bir tomonga qaratib, boshqa tomondan qochib qolish bo'lgan. Bu usulni chalg'itish deyishadi. Menimcha ular bankdan quruq chiqishgan. Pullar boshqa yo'l bilan olib chiqilgan. Bir daqiqa. Tomosha tugadi. Okay. Yaxshi. Keyinroq kirarman. Yuz ming. Katta rahmat. Bir necha yil g'am tashvishsiz yashaysan. Xotinimchi? U senga chindan ham kerakmi? Unga o'rganib qolganman. Tinchlan, azizam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Oxirgi ishimizni qoyil maqom qilib yakunlashni taklif qilaman. Emilian. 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 Rosamiz qo'y ekansan-da. Qanday qilib ular qizil Mercedesdan kulrangga o'tib qolganlarini aytsam, bu senga yordam beradimi? Biron ehtimoli bormi? Ular mashinani emas, mashina rangini o'zgartirishgan. Qizil ko'zga tashlanadigan Mercedes to'xtash joyiga kirgan u. U yerdan oddiy kulrang bo'lib chiqib g'oyib bo'ladi. Qanday qilib? Bolalar o'yini. Unda biz bo'yoq qizlarni payqagan bo'lardik. Faqat biron yuk tashuvchi mashinaga kirib ichida bo'yab chiqishmagan bo'lsa. U holda tonnalar bo'yoq sotib olib, bo'yashlar uchun kamida 10 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Shunaqa tez quriydigan bo'yoq bormi? Alo, Jiji. Uyg'otib yuborgan bo'lsam uzr. Bu men Danielman. Menga temir bo'yash uchun qizil rangli MD10 bo'yog'i kerak bo'lib qoldi. Omborda boshqa yo'q? Lekin kimga shuncha kerak bo'lib qoldi? Hovuzlar boshqarmasiga? Shuncha bo'yoqni nima qilisharkan? Hovuzlarni qizilga bo'yab chiqisharkanmi? Yo, og'ir bo'lma. Ular bilan o'zim kelishib olaman. Yaxshi, qo'ng'iroq olishamiz. Xo'p, xayr do'stim, rahmat. MD10 nima degani? 10 daqiqadan ham kam. Xo'sh. Fikrim to'g'ri chiqdimi? O'shalar deb o'ylayapsanmi? Bu har seshanba kuni shug'ullanadigan qassoblar to'dasi. Rejamiz qanaqa bo'ladi, Daniel? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Ular bilan salomlashamiz. Bizni eslab qolishadi. Va unutishmaydi. Meni tanib qolishsa kerak, Daniel. Ular bilan bagajnikni ko'rishganman-ku. Maki bor. Ablah ekansan-da. Qaray, bo'ladimi? Zo'rsan. Эй, педики, как дела? Ишлар қалай? Өзіңізді шумахер деп хисаблайсызбы? Хош, трассада жүріш қалай? Бұл пойга машинасымы? Мерседесам машина бўптими? У қуён ойинни биладими? Унга ўзим ўргатиб қўяман. Фишус франк бер. Балки чиқиб турганим мақулдир. Йўқ, улар ҳам ўйинга берилиб кетишади. Шундай қилиб, қуён ўйини. İkita aylanırdan keyin kimni kapotu menikidan oldinga chiqsa 500 frank o'shaniki bo'ladi. Bizga pulli keragi yo'q. 500 deganimiz sababi sizdan ko'p undirish niyatim yo'q. Lekin aldanmagan sayoq haqiqiy sayoq emas. Ikkinchi aylana boshlaganda orqaga qarasang meni ko'rmaysan. Behuda urinishingga nima hojati bor, yoqimtoy?
Rahmat kızlar. Hazır ol yokal. Bit. Yaxşı. Bugün garajga kirib o'tishim kerak. Bugun aravamga nima bo'ldi ekan hayronman. Yurgiz kelmayapti. İstasangiz revansh oling. Ma, 500 frank. Endi nima qilamiz? Borib ichamiz. Fransuzlar. Shundoqqina qo'limizda edi. Sen boshni qotirishni boshlading. Biz qo'shimcha kuch chaqirib ularni o'rab olib, hamashimiz mumkin. Nima asosda tezlikni oshirding deb dalilni keyin topilardi. Biz doim shunday qilamiz. Men ularni jinoyat ustida tutmoqchisan deb o'ylabman. O'zing shunaqa deding-ku. Ha, mayli. Bo'lsa bordir, lekin hozircha biz faqat jinoyatni qo'ylayapmiz. Agar shunday bo'lsa, mayli, jinoyatni ham uyushtirib beraman. Ularni bir qizdiraykki. Haydovchidek qiziqqon odam bo'lmaydi. Tushunarlimi? Endi ularga tuzoq qo'ysak bo'ladi. Qanaqa tuzoq ekan? Ahmoqlar uchun tuzoq. Qanaqa ahmoqona tuzoq ekan? Ahmoqona deganim yo'q, ahmoqlar uchun dedim. Hammayli. Xo'sh, qanaqa ekan o'sha tuzoq? Kapot bahona ularni o'zimiz tanlagan joyga olib kelamiz. Buning uchun menga 20 ta svetoforli kaliti va 20 ta ratsiya kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Ratsiyani topamiz, muammo yo'q, lekin kalitni olish qiyin. Yigitlar uni doim o'zlari bilan olib yuradilar. Faqat yuvinganlarida olib qo'yishadi. Yo'q. Ha. Yo'q. Ha. Yo'q. Qanday iste'dod. Jin, sen navbating. Tez bo'ladimi? Bir daqiqa. Emilia, menga qara. Yalang'och nima qilyapsan? Yalang'och emasman, sochig'im bor. Undan tashqari yalang'ochligim bilan nima ishim bor? O'z xonamda yechinib o'tira olmaymanmi? Bu meni xonammi o'zi? Birovning xonasiga kirganda taqillatishni o'rgatishmaganmi? Yo onang senga faqat ovsarlikni o'rgatganmi? Zo'r kutib olding-ku. Bir latifa aytib bermoqchi edim. Sen latifalaring hech qachon kulgili bo'lmagan, sen bo'shsan. Ancha yengil tortdim. Ha, kiring. Petra. Sizlarga xalal bermadimmi? Yo'q, e. Ko'rinib turibdiki, xalal berdim. Keyroq kirarman. Ana xolos. Umrimda bir marta ish bilan xonamga kirganda, men o'rtada yalang'och turibman. Daniel, tushunyapsanmi? Baribir ko'rinib turibdi. Men bu qizga loyiq emasman. U juda go'zal. Buning ustiga komissar bo'lib oldi. Qayoqdagi inspektor bilan nima ishi bor? Yana boshlandi. Didiyoying yaxshilik bilan tugamaydi. O'z tishlaring bilan o'zingga go'r qaziyapsan. Bu qiz xuddi qimmat mashinaga o'xshaydi. Unga yaxshi benzin, ya'ni unga yaxshi erkak kerak. Sen erkak emas, ko'proq maymunga o'xshaysan. Ana endi borib, uni orqaga qaytar va hech narsa demay lablardan bo'sa ol. U senga yotarsa-ki tushiradi yoki yelimda yopishib, yaqin 10 yil ichida qo'yib yubormaydi. Ikki imkoniyatdan birini tanla. Emilia, senga nima bo'ldi? Hammasi joyidami? To'g'ri aytasan, cho'zishdan foyda yo'q. Xuddi lotareyaga o'xshab qog'ozni yirtamanu, bilib olaman. Ay-ay-ay. Unda ikkitadan bitta imkon bor. Keyingi tirajni kutishga to'g'ri keladi. Kalit nima bo'ldi? Tayyor. Ushla. Jahllari chiqyapti deb o'ylayapsanmi? Agar qiz bola uchrashuvga 17 soatga kechiksa, uni nima qilasan? O'ldiraman? To'g'ri. Ha, lekin biz gul bilan kelyapmiz-ku. Их можно курить. Buni siz pishirdingizmi? Ha. Chunki ikkovimizni ham tashlab ketishdi. Shuning uchun qishloqni ermay qilib o'tirdik.
Rahmat. Qani siz bilan oqshomni ajoyib o'tkazdim. Qo'ng'iroq qilarman. Kelishdik. Bu gullar mengami? Rahmat. Xayr. Oqshommi? Men bilan o'tkazmoqchi emasmisan? Mehmonlaring bordan keyin bu tadbirni keyinga qoldiramiz. Bir yil oldinu, bir yil keyin nima farqi bor? Xayrli tun bolalar. Nega sen taksi suragandan ko'ra poygachi bo'la qolmaysan? Классная травка. Ещё бы, ямайская. Служба в полиции имеет свои преимущества. Замолчи, не искушай меня. Скажи, а почему ты не станешь просто гонщиком, чтобы не гонять на такси? Потом автохалакаттан кейинги умрларини ногиронлар аравачасига ўтқизганлар. Qanday qilib ularga poygachi bo'laman deyishim mumkin edi. Ha, mushkul ish. O'zing nega politsiyaga ishga kirgansan? Meni ham o'zimga yarasha muammoim bo'lgan. 17 yoshimda otam vafot etgan. Keyin biz pulsiz qolganmiz. Darhol ishga kirishishimga to'g'ri kelgan. Bakalavr darajasisiz faqat politsiyaga ishga olishardi. Avval qayerda yashagansan? Aniakda. Jean Pierre ko'chasidami? Ha, nima edi? Sen ham shu yerdanmisan? Ha. O'laygar. Jinni bo'lib qolaman. Bitta maktabda o'qigan bo'lishimiz ham mumkin. O'shanda sen velosiped o'g'irlashni o'rgatardim. Mana shu ahvolga tushmasding. Bilasanmi, hayot shunaqa ekan. Bolalikda ko'p narsani orzu qilasan-u, lekin oxir oqibat hech narsaga erishmas ekansan. Ha. Hujumchi bo'lish orzu qilasan-u, seni esa to'pga aylantirishadi. Nima deysan, rejamiz amalga oshirmikin? 100%. Ishonchingiz komilmi? Kiring. Halal bermadimmi? No. Yo'q. Xo'sh xizmat. Qaysi ketaman? Umumiy trivoga. Janoblar, bu madrasasini boshlaymiz. Bu safar ular SDLM bankini o'marishadi. Qayerda o'z pozitsiyangizni almashni bilib oling. Artur, sen birinchi raqamsan. Afina Kanibert chorrahasi. Joni, sen ikkinchi raqamsan. Fo Maria chorrahasi. Mimo, sen Episkopil chorrahasida turasan. Ikkinchi raqam ratsiya kalit. Uchinchi raqam ratsiya kalit. To'rtinchi raqam. Bilaman, bir soatdan keyin kelasiz. Xuddi shunday. Uyingizda kutib o'tiraman. Buma gapiryapti. Qushcha qafasga kirdi. Yotinglar, yot hammang. O'tonga qimirlama. Qimirlama dedim. Yot. Yot dedim. Buma gapiryapti. Qushcha hozir qafasdan chiqadi. Operatsiyaga tayyorlanding. Jinursin garovga olishdi. Hozircha hech narsa qilmang. Kechirasan, lekin senga joy yo'q. Hech kisi yo'q, men boshqasiga ketaman. Yo'q, menda yaxshiroq fikr bor. Biz yonimizda yugurasan, bu senga foydali. Meni biroz qiynab qo'ydingiz. Jinursin, hamma pumalarga qushchani tuting, qushchani tuta boshlang, tuting. Ko'rdingmi, kichkina Mercedes ketidan emas, kattasini ketidan yurish kerak. Bunaqa ish uchun ichish kerak. Endi uyga ketamiz.
Çıkıp geçişte. Hamas tayyor mu? 20 ta punkt o'rab olingan. Mana bu joydan o'chlar bilan tuzoqqa tushishadi. Mishli xiyoboni bo'ylab mazar maydoniga borishadi. Mishli maydoni chorrahasida kim turibdi? Janbat 7-chi raqam. U tomoshani boshlashga musharraf bo'ldi. Janbat, meni eshityapsanmi? Eshityapman. Tomoshani sen boshlaysan, joyingdamisan? Ha, joyimdaman. Endi bizning navbat. Daniel, o'tolmaymiz. O'tolamiz. Xo'sh, bavarlar, hali ham traktorda yuribsizlarmi? O'tgan safar uchun kechirim so'rayman. Men ahmoq qo'l tormizda ekanimni unutibman, shuning uchun yurolmagan ekanman. Xo, senga gapiryapman. Endi mashinam joyida. Quyon o'yinini o'ynaymizmi yo'qmi? Yaxshi, yaxshi. Siz fransuzlar gapga chechansizlar. Katta yo'lga chiqib olaylik, o'shanda ko'ramiz. Xafa qilib qo'ydimmi? Seni yanchib tashlayman. Kechirasan, ming afsus. Senga faqat bitta imkoniyat beraman, lekin bu safar ko'p pul tikmayman, chunki osonlikcha ko'p pulni yutib olishga uyalaman. Ma, yoqimtoy 100 frank. Surbetliging uchun javob berasan. Mazax bo'lgandan ko'ra surbet bo'lgan yaxshi. Menimcha oshirib yubording. Yo'q, 7-chi bilan 9-chini ogohlantir, qizilni yoqishsin. Jan, qizilni yoq. Onunchi Kristo, joyingdamisan? Birinchi Sandre, joyimdaman. 12-chi, 13-chi tayyorlaninglar. 13-chi, sizni tushundim, lekin kichkina muammo bor. Svetofor oldida ikkita politsiyachi turibdi. Jin urgur, bir ayolini top. Aytishga oson. On birinchiga yaqinlashyapmiz, biror nima qilish kerak. Polo, ratsiyani ularga ber. Kechirasiz, misiya sizni chaqirishyapti. Alo, komissar Jaden, uyushgan jinoyatchilik bilan kurashish bo'limidanman. Biz hozir bomba topdik. Qayerda? Muhimi shovqin solmang. Uni qanday zararsizlantirishni bilamiz. Gapimni yaxshilab eshiting, kalitni tiqib, qizil chiroqni yoqing. Lekin qizil yonib turibdi. Buni sizga daxli yo'q. Kalitni tiqib unga buring, tushunarlimi? Ha, misiya. 12-chidan o'tdik. Tezroq, tezroq. 19-chi, 20-chi tayyorlaning. Menga bering. 20-chidan keyin hech kim yo'q. Bilaman. Bu yo'l ekanligi aminmisan? Bu qisqa yo'l. Agar katta yo'lga chiqsa tamom bo'ladi. Bizniki kuchliroq. Ha, kuchli. Thank you.
Bana kadar tosklar bor idi. Belki bekor gemezdir. Katta yol bitmegen, uyağa yol yok. Muhimi sen xabardor ekansan. Xotirjam ko'rinsam ham aslida unda emas. Juda emas qoldi. Daniel, men uzoq umr ko'rgim kelyapti. Yana 10 soniya. Bu kalamushni yanchib tashla. To'xtat, u yerda ko'prik yo'q. 5 soniya. Bola qol! Bos uni! Daniel, bu ishni qo'y, kel, ular uyda qolsin 100 frankni deb o'lib ketamiz-ku. Bugun yoki hech qachon. Mahkam ushla. Bas. Qayel, biz yetdik. Amin misan? Meni qattiq qo'rqitding. O'lsang o'lasan, lekin unga yutqizmaysan deb ishonibman, ha? O'qiganmisan? Toshbaqa quyonni yutgan ekan. Hey, Einstein La Fontaine'ni o'qiganmisan? Verdammte Scheiße noch! Verdammte Scheiße! Katta quyon imirsillagan toshbaqa yutganiga norozi. Lekin puma mamnun bo'ladi. Anchadan beri quyon go'shti bilan tamaddi qilish niyatida edi. Ha, quyon go'shti bilan. Извини, что здесь не очень романтично, но мне так хотелось. Вот как? Тебе очень хотелось? Может, еще раз? Нет. Повторим попозже. Нам пора идти. Даниэль, ну где же ты? Ну я тебя давно ищу. Что вы там делали в темноте? Проявляли пленку. Пленку? Да вы что, с ума сошли? Нашли время. Идемте, нас префект ждет. Республика президента номинант сіздерге ватан алдындағы қызметтеріңіз үшін кавалер белгісі орденін тапсырамын. Тәбриклеймін. Endigan sizdan uzr so'ramoqchi edim. Gapimga ishonmaganingiz uchunmi yo tarsak tushirganingiz uchunmi? Hammasi uchun. Kechirishingiz uchun nima qilishim kerak? Biror nima o'ylab toparmiz. Jasoratingiz haqidagi dokladni o'qib chiqdim. Juda zo'r. Tajribangiz fikrlash uchun yaxshi ozuqa bo'ldi. Rahmat. Yo'l politsiyasini tubdan o'zgartirish niyatimiz bor. Bu bundan buyon sizning xizmatingiz tufayli zamonga ancha moslashadi. Rahmat, monsieur. Tabiiyki, bu medal shunchaki hurmat belgisi. Bu sizga guvohnomangizni qaytarib bera olmaydi. Men ortig'ini kutgandim. Nima desam ekan? Muruvvat demoqchisiz. Qo'limizdan kelganini qildik. Qamashimiz mumkin edi, lekin siz ozodlikdasiz. Ozodlikda emas, oyoqda qoldim. Tushunaman. Mashinasiz yetimcha deysiz. Ha, yo'lovchi yetimcha. Tushunaman. Bitta yo'li bor. Lekin sizga to'g'ri kelarmi ekan? Qani, aytingchi. Там посмотрим. Xo'sh, xursandmisan? Ha. Nima, xafamisan? Yo'q, hammasi zo'r. Seni tushuna olmay turibman. Eng yaxshi jamoadasan, do'stlaring, sevgan qizing qo'llashyapti. Yana nima kerak senga? Boshqa xomi. Milliy politsiya. Biz unga pul, mashina topdik. Bu kishi norozi bo'lsalar. Qizlarga ayt, qo'lini silkitishmasin. Bu meni chalg'itayapti. Bir ishni eplasang, juda xursand bo'lardim. Nima ekan? Sen bu poygani yutishing kerak. Aravangdagi yozuvga esa tupurgin. Unda muzlatkichdan shampan vinosini olib qo'y. Juda muzdagi ham yaxshi bo'lmaydi. Bo'l, Daniel, bo'la qol!